Buning uchun left sidebar ga o'tamiz, har doimgidek. Xo'sh. Mana bizda mana bu tekstimiz. Shu tekstimizni oldiga yaptı. Mana bu sal chalg'itayotgan edi. Mana biz rasmni mana bu yerda qo'ygandik, background URL qaysinga, ya'ni mana A ga qo'ygandik. Demak, bunga rasmga qo'y, qalamcha qo'ysak ham bo'lar ekan. Xo'sh. Qalamcha qo'ymaylik-da, kelinglar. Oddiy so'z bilan yozib qo'ya qolaylik. Edit. Xo'sh, nima deymiz? Post edit. Demek nima deymiz? Bizga kelayotgan postni mana ID'sini berib olamiz. Pastga tushirib yubordi. Sababi mana bu yerda men rasm qo'yganligim uchun pastga tushirib yuboryapti. Mayli tursin. Hozir muhimi bizga dizayn emas. Ya'ni mana bilamizki, mana bu 2ni pastda turgan edit shu 2 ga tegishliligini bilamiz. Mana bossam hech narsa chiqmadi. Demak, xo'sh, bizda headerimizga kirishimiz kerak. Left sidebar'dan biz mana bu URL orqali berib yubordik. Robotga o'tamiz. İkinci pezni yasaymiz. Ya'ni bitta komponentaga bir nechta pezlarni yasashimiz mumkin. Bu umuman muammo tug'dirmaydi. Ya'ni sizda mana bu pezi URL pezi bir xil bo'lib qolmasa bo'ldi. Ya'ni komponentaga yasab qo'yib ketaverasiz. Demak, bu ID edi. Mana demak, mana bunga kelsa, mana post deganimizga kelsin. Va ID deganimizda demak this $root param demak ID'ni olsin. Mana demak shunga o'tib ketsa ID'ni olsin. Demak, bitta metod yozamiz. Load data deymiz. Load data deylik. Yo, load post desak ham bo'laveradi. Xo'sh. Demak, Axios'dan foydalanamiz. Get degan Axios'imiz bor. Get degan Axios'imiz orqali biz o'tgan galgi darsimizda ham ko'rdik. This ID. Ya'ni shu orqali biz ma'lumotni olamiz. Then res. Mana response da ma'lumotni qaytaramiz va this post ga tenglab qo'yamiz response da qaytgan datani. Mana ko'rib turganingizdek ma'lumotni qaytardik. Demak, bunga qachon kirsin?
Qaysi holatda kirsin? Hozir bersak, demek şu metodni chaqirib olishimiz kerak. Ya'ni biz created bo'lganda demek bu load demek bu şu metoddagi, ya'ni created ishlatib olamiz. Endi har doim load postni chaqira olmaymiz. Çünkü biz bu bundan ham create uchun foydalanamiz, ham update uchun. Shuning uchun bitta nimadan foydalanib qo'yamiz. This id not null bo'lsa deylik. Not null bo'lsa, keyin load'dan kirsin. Mana ko'rib turganingizdek yasadik. Xo'sh. Nima xatolik berdi? 404. 404 xatolik berdi. Demek yani page'ni topa olmadı. Mayli, hozir tekshirib ko'ramiz. Xo'sh. Mana hech qanaqa qizil bermadi. Endi men xo'sh, o'tib ketmaydi, uzr. Blok. Mana. Xo'sh, xatolik berdi. Uzrimni aytga slash qo'ymabman. Shuning uchun topa olmadim ekan. O'tgan gal darsda shunda sal adashgan edim. Demek post turizm tur hata bu bilinglar, turizm tur hatoyimiz page'ni topa olmadı, ya'ni biz bergan URL orqali page'ni topa olmadı deyapti. Shu turizm tur xatolik beradi. Xo'sh, demak men buyerdan boshlayman. Mana 7 ID'si 7 bo'lgan bosaman. Mana ma'lumotni olib kelib, o'zi mosiga to'g'rilab yozib qo'ydi. Xo'sh, endi yana bitta narsa. Men save'ni bosganimda endi bu post bilan ketmasligi kerak. Update har doim put bilan ketadi. Mana put mana put degan metodimiz bor. Ya'ni bu post yaratish, put esa ma'lumotni yangilash, update da ishlatiladi. Shu shuning uchun men alohida yozaman. Demek nima qilaman buning uchun? Ya'ni bitta save'da ikkisi ketsin deyapman. This id teng null bo'lsa, demek bu ma'lumot saqlash ekan, yangi yaratilyapti. Demek har doim ma'lumot yaratilayotganda mana bu ID'si bo'lmaydi. Update'da ise har doim update'da doim ID'si bo'ladi. Ya'ni men saqlayotgan misol uchun post degan bo'lsak, postni har doim ID'si bo'ladi update'da. Va bizda mana bu yerda beryaptiki, dokumentatsiyada putni mana bunaqa qilib ber deyapti. Ya'ni ID'sini ham qo'shib bergan. Bo'lmasa ishlamaydi deyapti. Xo'sh, endi ID. Mana ID'ni berdik. Ma'lumotimiz qaytadi, konsolda turibdi va endi saqlashni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, endi mana ma'lumotimiz yangilanib. Xo'sh, mana body'si shu, ID'si 7. Demak, mana bu yerda ID'si 7 niki mana bunday edi. Biz o'zgartirib tashladik. Ya'ni body'si, ya'ni bizda mancha biznikini yangilab bermasa kerak, chunki biz prosta bazaga saqlab qo'ya olmaymiz. Bu test bo'y. Mana bizda ma'lumotni update qilib qaytarib bizga shu qiymatni berdi.